بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Hurmatli musulmon birodarlarim, Allohimizga hamd sanolar bo'lsin va sevimli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin sallallohu alayhi va sallam. Bugungi meni mavzuim oynak to'g'risi. Va hamma musulmon birodarlarim hayron qolishi mumkin, nima uchun men oynak to'g'risida mavzu tayyorladim. Agar siz oxirgacha ko'rib borsangiz, albatta sizga dars bo'ladi va bilmagan musulmon birodarimga tarqatsangiz, inshaalloh ajrda tagida qolasiz. Bi iznillah. Unda boshladik bismillah ala barakatillah. Har bir musulmon xonadonda mana shu ko'rib turganlaringdek oynak bor. Oynak nima uchun? Nima uchun biz oynakni ishlatamiz? Va nima uchun uyimizda oynaklar bor? Endi yaxshilab eshiting, musulmon birodarim, singillarim, opalarim, otaxonlarim, onaxonlarim. Qaysi musulmon birodarim ishga chiqishidan oldin, yo o'qishga borishidan oldin, yo biron kim bilan uchrashishdan oldin albatta oynakka qarab chiqadi. Kimlar yuzini yuvadi oynakka qarab, bironta kamchiligi bo'lsa qaraydi. Kir bo'lgan bo'lsa oynakka qaraydi tozagina. Qanaqa kamchiligimiz bo'lsa, mana shu oynak bizni kamchiligimizni to'g'irlaydi. Xursand bo'lib chiqib ketamiz. Kiyim sotib olsak, libos sotib olsak, kiyamiz, qaraymiz, qani tor emasmi, qani rangi bizga chiroyli turibdimi, chiroyli emasmi, hammamiz manday qilib qaraymiz, to'g'rimi? Bu oynak bizni to'g'irlaydi. Bir xil sportga boradigan bir xil yigitlar bor. O'zimga qaraydi, har kun o'zgarishlarni ko'radi. Qani o'zgarish bormi, yo'qmi deb. To'g'rimi? Subhanalloh. Endi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam 1400 yil oldin bizga aytib ketgan hadisni sizlarga sharhlab beraman. Mana shu oynak to'g'risida aytib ketganlar. Qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam المؤمن مرآة المؤمن يعني مسلمان مسلمان ойнагыдыр مؤمن مؤمن ойнагыдыр bunu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam 1400 yil oldin bizga aytib ketganlar ya'ni mu'min haqiqiy mu'min mana shu bironta musulmon birodarning xatosini ko'rdimi to'g'irlash kerak Endi qanday shu hadisni sizlarga sharhlab beraman. Mana men oynakka o'zimni qaradim. Biron joyda xatolarim bo'lsa, soqolimni tarayman, alhamdulillah. Soqolni tarab, mo'ylovim o'sgan bo'lsa, kaltalab biron joyga chiqaman, alhamdulillah. Biron joyda xatoligim yo'q. Agar biron ko'ylagim menga yoqmagan bo'lsa, mo'ylovim o'zbitmasa yoqmaydi, to'g'irlab chiqib ketaman. To'g'rimi? Hadis tushunarlimi? Ana endi bir xil sifatlarim menga bilinmaydi. Kamchiligim bor, u menga bilinmaydi. Lekin bironta musulmon birodarim shu meni kamchiligimni ko'rsa, u meni oynagim. Baxtiyor aka, sizda mana shunaqa kamchiligingiz borsa, men u kishini gapini qabul qilaman alhamdulillah. Endi siz musulmon birodarim bironta akangizni ko'rdingiz, namoz o'qimaydi, g'iybatchi, fitnachi, sudxo'r, zino qiladi, sigaret chekadi, nos chekadi, aroq, zinoni ichiga kirib ketgan. Siz u odamni yana ham g'iybat qilmasdan, yana ham fitnani ichiga bulg'amasdan o'sha musulmon birodaringizni yoningizga chaqirtirib aytishingiz kerak. Musulmon birodarim, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bizga aytganlarki, mu'min mu'minni oynagidir. Men sizda xatolaringizni ko'ryapman. Siz g'iybatchi akansiz, g'iybat qilmang. Sigaret chekarkansiz, aroq icharkansiz, zino qilarkansiz. Bu ishingizni tashlang, bu Allohga yoqmaydi.
mana shunday chiroylikni nasihat qilsangiz, u qabul qiladi bi iznillah. Hatto ki musulma singillarimizda bironta musulmon opalarimiz ko'rsa, singli tor kiyinib kelibsiz. Buni kiyinib kelmang ishxonaga. Undaqa ko'chaga chiqmang. Qoshingizni teribsiz. Harom. Ana shu xatolarni musulma singillaringizga aytsalaring, siz haqiqiy mu'mina ayol bo'lasiz. Yo'g'onta musulmon birodarimiz bunota musulmonga ana shu oynagi bo'lib aitsa, haqiqiy musulmon bo'ladi. Agar bunota musulma singlimizni ko'rdik xatosini, yo musulmon birodarimizni xatosini ko'rdik, agar biz o'sha xatolarni ko'rib to'g'rilamasak, biz qanaqa musulmon bo'lamiz? Ana shunday, hurmatli musulmonlar, mana shu hadis 3 kalima, 3 so'z qanaqa kuchli hadis. O'sha hadisni sizlarga yana sharhlab beraman. Yana aytib beraman. Qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, Al-mu'minu mir'atul mu'mini. Musulmon mu'min kishi mu'minni oynagidir. Ana shunday. Mana shu oynakda biz qanday o'zimizni xatomizni to'g'riladikmi? Bunda musulmon birodarni xatosini ko'rdingizmi? Ana shunday to'g'rilaysiz. Haqiqiy mu'min bo'lasiz. Alloh taolo sizdan rozi bo'lsin. Amin ya robbil alamin. Mana shu mavzuni tugatdim. Oxirida duo qilaylik. Alloh taolo yer yuzidagi musulmonlarni xossatan Uyg'ur musulmonlarni va qaytdagi mu'min musulmon birodarlarni zulmda qamoqda o'tirgan bo'lsa, Alloh ularga najot bersin. Amin. Qaysi musulmon birodarim dard to'shagida yotgan bo'lsa, Alloh dardiga shifo bersin. Qaysi musulmon birodarim ota-onasini borib ko'rmoqchimi shu kunlarda, Alloh ularga sabr bersin. Amin, amin. Qaysi musulmon birodarlarim kufr davlatdan Alloh o'zi asrasin va mujohidlarga ham Alloh taoloni o'zi najot bersin. Amin ya robbil alamin. Alloh taolo bizni qiyomat kuni sharmanda qilmasin. Munofiqlar qatoriga qo'shib qo'ymasin. Amin ya robbil alamin. Alloh taolo yana mavzularni davomli qilsin. Amin, amin, amin ya robbil alamin. Alloh yo'llaga akalaring, ukalaring baxtiyorjon haqqimga duo qilinglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah. La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh.